Ko'rishingiz mumkin. Mana shu modelni ham ko'pchilik so'rayotgandi. Yana olib kelib qo'ydik повтор qilib, yoqalari yechiladi buni ham. Kiyganinglar juda ham chiroyli, issiq bo'ladi. Narxi 330 dollar qilib beramiz bunisini. Mana modellardan tugab qoldi. Ko'rishingiz mumkin. Yoqalari финский норка bo'ladi. Bu juda ham sifatli норка. Buni yechib qo'yib ham kiysanglar bo'ladi. Ham qorli havolarda yoqasini taqib kiysanglar ham juda ham chiroyli turadi. Bellarida кулиска lar bor, bemalol bellarni tortib boylab kiysanglar ham bo'ladi. Bu ikki xil rangda bor. Buni qorasi ham bor. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli chiqqan. Buni ham мех lari tabiiy, норка lari yechiladi. Hop, narxiga keladigan bo'lsak, narxini 270 dollar qilib beramiz. Hamma modelimiz bor. 220 dollar qilib beramiz buni. Bu ham juda ham chiroyli chiqqan. Buni ham hammasini o'z yoqalari yechiladi. Ko'rishingiz mumkin. Коричневый rangidan ham bor. Вставка lar натуральный питон bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Buni materiallari juda ham yumshoq, sifatli materialdan bo'ladi. Original narsa. Arzonchilari bilan solishtirmaysizlar buni. Bunisini ham 270 dollar qilib beramiz. Rangi ham bor, mana ko'rishingiz mumkin. Qoralari, mana вставка lari питон dan. Yoqasini yechsanglar, английский воротник bo'ladi. Mana bu modeldan o'zi yo'q edi, bu yangi model bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan. Yoqalarini yechib qo'yib kiyaverasizlar. Uzun modellarimizdan kelgan mana bunaqa. Ko'rishingiz mumkin. Materiallar juda ham sifatli, zo'r materialda tikilgan. Мех lari yechiladi, bu ham натуральный мех. Uzun variantimizni. Buni 220 dollar qilib beramiz. Esingizda bu yerda modeli juda ham ko'p. Mana bunaqa variantlar ham bor, ko'rishingiz mumkin. Ikkalasini ham ko'rsatib bering. Kelsanglar kelishtirib qilib beramiz narxlarni. Hop, mana bunisini narxi 300 dollar chiqadi, ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli. Klassika model bo'ladi bular. Yevromeh do'konida Beruniy filialida kutamiz hammanglarni.